6 dollardan. 4 dollardan. Коробка ga 4 dollardan rangli kaktuslarimiz. Коробка da 15 ta bo'ladi. Mana rangini qaranglar. Шикарный ranglari. Mana bittasini olib ko'rsataman. Tayyor kompozitsiya, стеклянный. Boshqa rangini ham ko'rsatdik. 4 dollardan коробка ga, коробка da 15 ta bo'ladi. Donaga ham sotamiz, donaga 60 ming so'm. Mana boshqa ranglari шикарный. Donaga 60 ming so'm, коробка ga 4 dollardan. O'zbekiston bo'ylab BKS pochtadan chiqarib yuboramiz. Hop, kelinglar. Nima bu? Uch shunaqa ochiladimi o'zi? Ya, boshqatdan olay.